Menga qarang. Men siz bilan ajrashmoqchiman. Zaynab? Bu gap qayerdan chiqdi? Xullas, ajrashishga ariza beramiz. Men bu uydan ketaman. Demak, sen o'sha la'natini aytganini qilyapsan, shundaymi? Ajrashasan deb aytdimi? Ha? Ha, aytdi. Bo'ldimi? Zaynabxon, o'ylab gapiryapsizmi? Bu hech qachon o'ylab ish qilmagan. Ajab bo'pti. Tezroq ajrashishimiz kerak. Qizim olamanda ketaman. O'ylab ish qiling, qizim. Gulday oilangizni buzmang. Meni guldek oilam bo'lmagan, oyijon. Shu uyga tushganimdan beri zulmatda yashagandek yashayman. Buni hammasidan to'yib ketdim, jonimga.